Ha, Nozani uyga ketolsam, o'tir tashlab qo'yaman. Nima, shu to'rtburchak o'yinchoq mashinaga mani chiqadi deb o'ylayapsan? Bor yo'qol. Nimaga sovchilarga yo'q deding, o'zingcha nos qilasan, mol? E, uni yaxshi ko'rmayman, aka. Damasi bor ekan, ertaga och qolmaysan, birovdan kam bo'lmaysan. Ha, загран pasport olay boraman keyin. Selena Gomez Damasdan Parijga keling deydi. Tug'ilgan kuningga boramiz, oila bilan Damas gaplashib qo'ydim. Bizdan boshqa mashina yo'qmadi. Damas yaxshida, bir Kamaz odam sig'adi. Sani boshingga shunday baxt qushi парковка qilaman deyapti, bilmayapsan qizgina. Sizning fikringizcha, o'g'il bolada shaxsiy mashinasi necha yoshdan bo'lishi kerak? Necha yoshdaligini bilmadimu, lekin o'g'il bolani hayotda Damasi bo'lishi kerak. Ana, dunyoqarash Damas salonida keng qiz ekan, молодец. Ertaga sevgan qizingga sovchilikka boramiz, o'rtog'ingni Damasini gaplashib qo'y. Oyi, Damas nimaga kerak? A, obro'liroq ko'rinadi-da. Havo ham isib ketdimi deyman. Ufey. Tez yur, yur dedim sanga. Xola, nevarangizni qayerga olib ketyapsiz? Azdamachini oldiga og'ziga tupurib qo'ysam, bu yoq pul toparman bo'lsin. Xola, u tupurib qo'yish ham pullik lekin. Mani adamda Gelik bor. Mani adamda Damas bor. Yosh bolalar ham biladi Damas уровень ini. Qarab boring. Qaramayman. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Ha, Manda hech qanaqa gapingiz yo'qmi? Qalbim tub tubida bitta gap aytaymi senga? Hmm. Yo, qalay?